Zamondan ortda qolma. O'zib ham ketma. Zamon bilan ham nafas bo'l deyishadi. Assalomu alaykum. Efirda ayol va zamon ko'rsatuvi. Bugungi mehmonimiz psixologiya fanlari nomzodi dotsent Feruza Akromova. Assalomu alaykum Feruza opa. Ko'rsatuvimizga xush keldingiz. Markaz tomonidan oilada shaxslararo munosabatlarning oila mustahkamligiga ta'siri nomli qo'llanma nashr etilgan. Bundan ko'zlangan maqsad nima? Hozirgi siz bergan savol aynan oila masalasiga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Har birimizdan yashitgan dargohimiz, har birimizdan dunyoga kelgan va ma'lum bir darajada hayotga kirib keladigan, o'zimizni qanaqa tarbiya olganimizni ko'rsatadigan yagona dargoh bu oila. Shuning uchun oila masalalarini o'rganganida unga bir tomonlama yondashilmaydi. Oilada tarbiyadan tortib, to insonning ulg'ayishigacha bo'lgan davrlar, insonni hayotda baxtli yashash uchun juda katta o'sha e'tibor qaratiladi. Shu ma'noda olganda biz tomonimizdan o'sha yaratilgan oilada shaxslararo munosabatlarni oila mustahkamligiga ta'sir etadigan bizni katta bir qo'llanmamiz bor. Bu qo'llanmamizga kiritilgan masalalar har birimizga daxldor deb o'ylayman. Shuning uchun siz bu masalani bekorga ko'tarmadingiz. Hamma uchun erkakmi, ayolmi, farzandmi, yoshi kattami, yoshi kichikmi, hammasini qiziqtiradigan bitta masala bu albatta oiladir. Endi oilani degan shaxslararo munosabatlarni oilaning mustahkamligiga ta'siriga qaratilgan bu qo'llanmamiz nima uchun yozildi degan savol. Yaxshidanki, hamma insonlar hayot qurar ekan, oilasida yaxshi hayot kechirishni istaydi. Lekin oiladagi shaxslararo munosabatlarning har bir odamga ta'sirini unchalik ham anglab yetolmay qolamiz. Shuning uchun ham shaxslararo munosabatlarning turli ko'rinishlari albatta bor hayotimizda. Va mana shu turli ko'rinishlarni o'zida mujassam etgan har bitta munosabatni oilaga ta'sirini salbiy yoki ijobiy ta'sirini ko'rsatib bergan bu qo'llanmamiz. Men o'ylaymanki, biz albatta aholimizga tushuntirib borishimiz kerak. Shuning bilan barobar aytish kerakki, oila degan maskanda nafaqatgina psixologik ta'siyalar, balki aslida olganda oilaning huquqiga oid bo'lgan, oilaning ma'naviy tarbiyasiga oid bo'lgan, oiladagi munosabatlarni to'g'ri tashkil qilishda insonlarning psixologiyasini bilish juda muhim hisoblanadi. Shuning uchun ham siz bu qo'yilgan savolda o'sha oiladagi shaxslararo munosabatlarni o'rganishning mohiyati nimada? Agarda biz to'g'ri shu munosabatni tashkil qilmasak, u holda nizolarga duch kelamiz. Keyin o'zimiz shu muammolarni girdobiga tushib qolishimiz mumkin bo'ladi. Audio darslardan ko'zlangan maqsad nima? Odatda o'zingiz bilasiz, agarda video ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, u ko'p hajmni nima qiladi? Ko'p hajmni egallaydi. Odamlar faqatgina o'sha ko'rib turib idrok qilishiga to'g'ri keladi, lekin insonlarni aytish kerakki, psixolog bo'lganicha aytaman, insonlar asosan 3 xil toifaga bo'linishadi. Bu demak, audial odamlar ko'proq eshitishlidir. Ya'ni odamlar ularning aksariyatini tashkil qiladi. Vizual odamlar ma'lumotni faqat ko'rish orqali o'ziga qabul qiladi va keyin xatti-harakat orqali. Shuning uchun ham yaxshi-yaxshi tashkil etilgan va yozilgan kitoblarni audio ko'rinishida, audio material ko'rinishida taqdim etishni g'oyasi bu juda muhim hisoblanadi. Aytish kerakki, bu nima uchun muhim va nima uchun qulay? Gap shundaki, uy yumushlari bilan band bo'lgan sharoitda ham inson shu ma'lumotni o'ziga qabul qilishi mumkin. Uni auditoriyasi, ya'ni uni ko'lami cheklanmagan. Istalgan odam o'sha tarmoqda qo'yilgan yoki bo'lmasa o'sha ma'lum bir joyda berilayotgan bu ma'lumotdan o'zida qulay holatda foydalanishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, bu joyda o'zi uchun zarur bo'lgan ma'lumotlarni eng yaxshi sara tomonlarini o'ziga tezda ilg'ab olish mumkin. Biz doim aytamiz-ku xalqimizda, quloq solgin mana gapimga. Sen quloq solsang yaxshi bo'ladi, quloqingga ilvagin deymiz. Asosan o'sha quloq orqali, ya'ni eshitish orqali qabul qilinadigan materiallarni biz audio materiallar deymiz. Shu ma'noda olganda oiladagi shaxslararo munosabatlarning oila mustahkamligiga ta'sirini mana shu audio ko'rinishida berishni biz o'zimizga ma'qul deb topdik. Buning uchun avvalo nimaga ahamiyat qaratishimiz lozim? Ya'ni oilada shaxslararo munosabatlarning yaxshilanishi uchun nimalar qilinishi kerak? Mazkur qo'llanmada o'sha turli o'sha millat vakillarining
psixolojik xüsusiyyətləri və şəxslər münasibətləri göstərilə bilər. Məsələn, deyək ki, Tacik ailəsi, Qırğız ailəsi, Qazaq ailəsi, Türkmen ailəsi və hokeza. Mana şu ailələrin özünə xas münasibətlərini etiş orqali Özbek ailəsinin münasibətlərini etiş orqali qaysdır cəhətdə onların nizolardan biz saqlab qalışımız mümkün bo'ladi. Va undan tashqari bu kitobga kiritilgan bir qator o'sha shaxslar munosabatlarining ko'rinishlari bor. Ya'ni er-xotin orasidagi munosabatlar, ota-ona bilan farzand orasidagi munosabatlar, qaynona bilan kelin orasidagi munosabatlar, oiladagi kattalar va o'ziga mos bo'lgan tengdoshlar va boshqa shu oilada yashaydigan boshqa o'sha oilalarning o'zaro munosabatlari va ularning barchasini oilaning mustahkamligiga ta'sir masalalari ko'rsatib berilgan. Men o'ylaymanki, bu kitobni yana yozilishida bizning tomonimizdan o'tkazilgan tadqiqot natijalari ham kiritilgan. Masalan, 5 ta hududda biz oiladagi o'zaro munosabatlarni hammasini qaysi munosabatlar sizga ma'qul bo'ladi, qaysi munosabatlarni ko'proq siz o'sha amal qilasiz, qaysi biridan norozisiz degan savollarimiz bor edi. Shu savolnomalarimizga kiritilgan javoblarni natijalarini ham odamlarga yetkazish imkoniyati yuzaga keladi. Shuning uchun bu qo'llanmaga kiritilgan mana shunaqangi hududiy va milliy xususiyatlar, insonlarga xos bo'lgan psixologik xususiyatlar, oila mustahkamligiga ta'sir masalalari kiritilganligi bu albatta ahamiyatli. Oilalarni bu borada savodxon qilish, oilalarni bu borada ularning fikrlarini keng qamrovli qilishga erishish har bir insonning xatti-harakatini o'zini o'zi isloh qilishga va borib-borib oilasi uchun mas'ul ekanligini anglashga olib keladi. Shuning uchun oilada shaxslar o'rni munosabatlar deganda oilaning har bir a'zosi uchun kerakli bo'lgan tavsiyalarni biz berishni va shu qo'llanmamizni biz kiritganmiz. Bilasizmi? Inson juda ko'p muhitga a'zo bo'ladi. Masalan, mehnat jamoasiga, ko'cha-ko'yda o'sha qo'shnilar bilan, mahalla bilan bir xil fikr bo'lishi mumkin, lekin gohida fikrlari o'sha yod bo'lib qolishi ham mumkin. Lekin shu borada ham agar oilada inson o'zini yaxshi his qilsa, jamiyatda o'zini o'rnini topadi. Shuning uchun ham oila, shaxslar va munosabatlar bu oilaning har bir a'zosini ko'zgusi hisoblanadi. Har birimiz ko'zguga qaraganimizda o'zimizning kayfiyatimizni anglaganimizdek, oiladagi o'zaro munosabatlar bizning kayfiyatimizni belgilab beradi. Bizni hayotimizdan mamnun bo'lishimizni, o'zimizning ishimizni yaxshi ko'rishimizni, faoliyatimizni yaxshi ko'rishimizni, atrofdagi insonlarga ularning psixologik xususiyatlarini bilib turib, munosabat bildira olishimizni va albatta shaxslar munosabatlarini ko'rsatadi. Feruza opa, audio darslaringizni mundarijasi ham mavjudmi? Mana shu fursatdan foydalanib, oiladagi shaxslar bilan munosabatlarni tashkil etishda bir qator qoidalar bor ekanligini aytishim kerak. Avvalambor, har bir insonni o'ziga yarasha fe'l-atvori bor. Biz shu yaqin insonlarimizdan fe'l-atvorini bilib turib, o'shanga mos ravishda muomalani tashkil etishimiz kerak. Muomalani tashkil etishimizda darrov ginaga o'sha kimdir tanqid qilmasdan yoki o'zi tergamasdan, unga tanbih bermasdan uni tushungan holatda yondarsak, o'zi shaxslar bilan munosabatlar deganda bu muloqot tushuniladi. Shu yondarsak, u holda shu oiladagi muhit yaxshilanib boradi. Demak, birinchi e'tibor qiladigan narsamiz bu albatta o'zaro munosabatlarda muloqotni yaxshi tashkil qilish. Ikkinchisi samimiy bo'lish. Insonlar bilan gaplashgan paytimizda, ular bilan biror munosabatni o'rnatayotgan paytimizda yolg'onchilikdan ko'ra samimiylik bo'lish bu ko'proq bizga yordam beradi. Bundan tashqari, oila o'zi shunaqangi maskanki, inson bir-biridan g'amxo'rlikni, qo'llab-quvvatlashni kutadi. Va bu qo'llab-quvvatlash bo'lgan joyda, samimiylik bo'lgan joyda, g'amxo'rlik bo'lgan joyda boshqa odam ikkinchi odam urusha boshlamaydi. Shuning uchun ham shaxslar bilan munosabatlarda qarashimiz kerak. Farzandimiz bo'ladigan bo'lsa, bu menga berilgan hayotdagi bitta katta ne'mat deb qarashimiz kerak. Turmush o'rtog'imizga bo'lgan munosabatda ham yaxshiyam shu turmush o'rtog'im menda bor edi deb qarashimiz kerak aziz ayollar. Shuning uchun ham mana bu tavsiyalarga amal qilish bu o'z navbatida o'zaro munosabatlarga kirishayotgan insonni ruhiyatini sozlaydi. Unda g'azabdan ko'ra shu mehrni shakllantiradi, yaxshi munosabatni shakllantiradi. Bu o'z-o'zida shu oilada taomlanayotgan paytingizda ham, biror ishni bajarayotgan paytingizda ham kayfiyatingizni ko'tarishi shak shubhasiz. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, bu yuqorida berilgan tavsiyalar bizni o'sha kichkinagina muhitimiz hisoblangan oiladagi munosabatlarni yaxshilashga va
bizning oilamizda ishga chiqib ketayotgan turmush o'rtog'imdan xursand bo'lib ishga borib, siz uchun oilangizni byudjeti uchun o'sha xursand bo'lib shu biror bitta o'sha nimani olib kelishiga, mablag'ni olib kelishiga, sizga ro'zg'oringizga narsalar ko'tarib kelishiga ko'tarinchilik yuzaga keltiradi. Keyingi suhbatlarimizda albatta har bitta darsga alohida to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Marhamat, suhbat so'ngida bizni tomosha qilib turgan zeli tomoshabinlarga nimalar degan bo'lardingiz? Men o'ylaymanki, bu shaxslararo munosabatlar bu kichkinagina bir suhbat doirasida ochiladigan mavzu emas. Biz keyingi suhbatlarimizda albatta Shohlohon siz aytganingizdek, oiladagi shaxslararo munosabatlarning turli qirralarini, turli tomonlarini baxt sohibalari hisoblangan, oila vakillari hisoblangan bizni ayollarimizga yetkazamiz. Sizni ko'rsatuvingizni ma'nosi va mazmuni ayol va zamonga qaratilgan. Aziz ayollar, biz hozirgi zamonda yashayapmiz. Hozirgi zamonda amalga oshirilgan ishlarimiz bu nafaqat bu jamiyatga chiqib o'zimizni faol qilib ko'rsatish, balki jamiyatni bir o'sha eng faol qatlami sifatida birinchi galda oilani tinch tutib qolish, keyin esa jamiyatga o'zimizni hissamizni qo'shishimizga qaratilgan. Va bu borada ma'lumki, biz sizlar bilan ham suhbatlarni ko'p davom ettiramiz. E'tibor uchun rahmat. Taklif etganingiz uchun ham minnatdorchilik bildiraman. Hammaga oilaviy baxt va o'zaro munosabatlarda muomalani yaxshi qilishni tilab qolaman. Vaqt ajratib biz bilan suhbatlashganingiz uchun sizga rahmat. Zamon bilan ham nafas bo'lishdan hech qachon charchamang. Zamonni insonlar yaratadi deyishadi. Tabiiyki, yaratuvchanlikka hissa qo'sha olish baxt. Baxt sohibalari bilan bo'ladigan suhbatlarimiz davom etadi. Hozircha xayr. Salomat.